Hamma obuna bo'lib qo'yishlarini so'raymiz. Kommentariyani gullatib yashnataverasizlar. Hammaga Layk sog' ham bo'lsin. so'rasizlar. Layk. Abbosxon, shuncha mehnat qilib video qo'yyapmiz. Ko'rib o'tkazib yuborishadi. Qo'ylarni tashlayapman, ulgurolmayapman. Qo'ylar sotilib ketyapti deydi-yu. Bu videoyingizga ko'rib turib, hamma obuna bo'lib qo'ysa, Abbosxon, har bitta tashlagan videoyimiz Telegramdan xuddi xabar keladi-yu, xuddi shunday bo'lib kelib turadi. Endi Borib buni turadi. bilmaydiganlar uchun, yosh katta odamlar ham juda ko'pda obuna bo'lishdi, bilmaymiz deydi-yu. Shunday. Shularga bitta life hack deydi-yu, qarang. O'rgatib qo'yamiz. Mana videoni shunday ko'rib turishadi, to'g'rimi? Ha, meni. Ko'rinyaptimi? Musofirda yurgan barchaga alangali salom. Baqa baqa qilaylikchi. Ha. Mana. Mana shunday ko'rinib turadi, to'g'rimi? Videomizni ko'rib turishadi. Mana shu yerda obuna, kimdadir поделиться degan aytiladi, qora, to'g'rimi? Shuni bitta yozib qo'yishsa Abbosxon. Ha? Shunday mana bosib, hammasini bosib. Hamma yo'g'ini Endi mana shu videomiz, mana shu hamma tashlagan videomiz Abbosxon bosib qo'ysa obuna, obunani bosish, to'g'rimi? Telegramda har bitta tashlagan videomiz birinchi bo'lib o'sha odamga tushadi. Telegramdan xuddi xabar kelganga o'xshab tepasiga tushib qolaveradi. Yetib boradi. Hamma obuna bo'lib qo'yishlarini so'raymiz. Kommentariyani gullatib yashnataverasizlar. Hammaga Layk sog' ham bo'lsin. so'rasizlar. Layk. Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari va bizni tasodifiy ko'rib turgan aka ukalar, qo'y ishqibozlari, chorva ishqibozlar. Akalar, bundan 10 kun, bir hafta 10 kun oldin video chiqargandik. Qo'rani fundamenti bitganda shu arzonchi, оптом chi mashhur Boburjonni qo'rasidan ko'pchilik kommentarga yozishibdiki, aka, bitgan holatini ham ko'rsating deyishibdi. Xudo xohlasa, bugunga nasib qilgan ekan, inshaalloh. Boburjonni qo'rasi bitgan holatini mana akalar, nima edi, video qilgan keldik. Qarang, Boburjon. Assalomu alaykum, Abbosxon, kelin. Alaykum Assalomu assalom. alaykum, hurmatli obunachilar. Charchamasdan xotin qizlar bayrami o'tib ketib qoldi, endi tabriklagani. Abbosxon, Xudo xohlasa, qo'ramiz bitdi. Qo'y Qo'ralarga qamadi, полный qilib qo'y qamadi. Bugun shu qo'ram haqida ma'lumotlarni bir boshdan beraman. Chiroyli qilib, Xudo Chiroyli xohlasa. qilib qo'ram haqida, nafaqat qo'ra, и qo'ylar, qo'ylar bor. Bo'g'oz qo'y, ina bola, qo'chqor, Asar. qo'y mana to'la. De ko'rsat. Akalar, eski mashhur qo'ra, shu birinchi chiqqan qo'rada ham qo'y to'la. To'la. Hamma qo'ram Xudo xohlasa to'la. 200 ta oshiq qo'y bor. Kimga nechta qanaqa qo'y bo'lsa, kelib murojaat qilishadi. Endi bir boshdan qo'ylarni ham, qo'ralarni ham ma'lumotlarni beramiz, berib, Xudo afzal xohlasa. qo'yamiz. Narx navosi bilan tanishtiraman keyin. Bo'ldi. Lekin qo'ra haqiqatan juda чётко chiqibdi. Bor, ko'rib odam havas qiladi. 40 metrga Uzunasi. Ha, qilindi, 40 metr qilindi. Aha. Nechta qo'yga mo'ljallandi endi bu? 200 ta. 200 ta qo'yga mo'ljallandi. 200 ta qo'yga mo'ljallandi, Xudo Ana, xohlasa. akalar, qo'rani qaranglar. Necha pul endi Boburjon mana shu примерно расход? 47 million 500 ming so'm ketdi. Tekis 47,5 Toza. million ketdi. 47 million 500 ming so'm. 47. Endi Abbosxon, uncha ketgan sababi bu yerda usta ishlabmizda и qo'ra ham kichkina qo'ra chiqmadi. Qo'ra lekin Endi buni, ha, qo'rani olib chiqishimizdan maqsad buni maqtanish emas. Kimgadir foydali tomoni bo'lib qolsa, katta qo'ra qilaman deganlarga arzon qulayda. Bu bundaqa qo'ra qilish uchun 100 million, 150 million ketadi deb qo'rqadi odamlar. Lekin Yo'q. qo'ra arziydi lekin. 2,5 million ketdi, 200 ta qo'yga moslab qilindi. 200 ta qo'yga Lekin arziydi. Haqiqatdan Tepasi arziydi. shipir bo'ldi. Pasiga hashak bosaman degan maqsadda Ko'rsataylik. Ha. tepasini ko'rsatingdi, tepasini shipir qildi. Akalar, tepasi xuddi uyga o'xshagan qilib, mana shipirdan uch burchak qilingan. Hashak, nima bossa bo'laveradi, g'o'zapaya, hamma narsa bossa bo'laveradi. Tayyor xom. Mana akalar, uch taraf ponni, nima deydi, to'silgan. Endi Boburjon, buni narsaga ko'zim tushdi, buni nima maqsadda qo'yilgan shu? Nima edi? Tortichkani Ha, havo tortichka. aylanib turish uchun. Ichkarida havo aylanib turish Ha, uchun. endi yozda ertaga sovib ketadi, qishda to'sib qo'yish oson. Aha. Mana havo Endi aylanib turish. Abbosxon, buni ma'lumotni oldin ham berganmiz. Endi Yana boshqatdan takrorlab o'taman. Uzunasi 40 metr bo'ldi. Aha, qo'ra ichiga Qo'rani ichi 3 metr bo'ldi, yo'lak 2 metr bo'ldi. Yo'lak, yo'lakda nimaga katta qildilaring? Labo kirib, mana bu ko'rsatildi. Aha, uzoq. Labo kirib, bu yerdan qo'y yuklab, qo'y tashlab, hashak hushak hamma. Endi buni yo'lak kattaroq bo'lgani, bu yerda hashak qirqib, ertaga haligi xaridorlar kelsa qo'ylar chiqarib ko'rsatib, Qo'ydi, mana shu yiqsa ham qiynalmaydi. Ha, foydalangani yaxshi ekan, kengroq qilib oldim. Orqada eski qo'rani yarim buzildi. Ha, orqada yarmi, toza yarmi buzilib, Yarim qo'shilib buzilib, ketdi. Eshik qilindi, bak qo'shilib ketdi. Ha, qo'shilib ketdi. Lekin qo'ra 20 ta sotilibdi, hali nima edi? Kechasi kunduz video qilsak bo'laveradigan. Kechasi kunduzi suyuklar tortqizib chiroylab qo'ydim. Odam kelsa ham endi mehmonlar to'yga, ular hamma kunduz keladi degan yerda yo'q u. Kechqurun Shunaqa. Vaqtiga qarab. Yariq, yorug'dagi holatda beraveradi kechqurundan. Xotirjam qo'ydi. Tortqizib qo'ydi. Ko'z bilan kunduz ko'rganda ana endi ko'rasiz. Ana endi ko'rdim. Chunki suyutlar necha metrda bittadan qo'yilgan hozir? 3 metrda qo'yilganmi? 3 metr, 4 metr. 3 metr. Qo'ra, ha, qo'rani uzunligi qanaqa? Uzunasiga? Uzunasi 5 metr. Uzunasi 5 metr bo'lsa, hali bitta qo'rada akalar 25 ta qo'ysa bo'ladi. 25 tadan har bittasi sig'averadi. Sig'averadi. Umumiy qo'ra soni nechta hozir bu yerda? Nechta bo'ldi? Sonimi? O'zingiz ham bilmaysizmi? Короче, 200 ta qo'y, xotirjam qiynalmay sig'averadi. Xotirjam sig'averadigan bir qo'ra qilinadi. Ichi 5 metr bo'ldi. Uzunasi 3 metr. 2 metr, buni o'g'irda o'rni 1,5 metr bo'lsa kerak. Yo'q, yarim metr chiqmaydi bu. Yarim metr, 40 santimetr. 40 santimetr. 40 santimetr. Keyin yana bir narsa, mana tagini qarangda, sement qilib ko'tarib qo'yibsiz, tepaga qilingan. Teparoq qilingan. Ha, buni nimaga maqsadi? Endi baydag'i duvol paxsani tushirganmiz pastga. Ichiga nam tortib ketish mana. Bak qarating. Mana tashqariga. Ko'rdingizmi? Mana shu paxsani ichiga nam xotirjam qancha namli bo'lsa tortib ketadi deb turib, mana endi kesagini maydalab, bayiga qorovulxona tushadi endi. Nimaga yangi quriladi? Uy quriladi. Uy quriladi. Ha, bu ham 5 kunda bitadi, xudo xolasa. Qo'ra necha kunda bitdi hozir bilamanmi? Tez bitdi lekin. 15 kun, 16 kunda bitdi. 2 hafta atrofida bitdi. Endi yerdan noldan chiqdi, duvolni 3 kundami duvolni urdi, polni. Keyin buni havo sovuq havoda buni sement qochishi ham, ha, qochishi ham qiyin. Endi bari qishda qiyin bo'lar ekan. Shunaqa. Ustalarim tez ishlab berdi, hammasiga mingdan ming rahmat. Halol, ular topgan puli halol. 15-16 kunda 40 metr qo'rani qurib qo'yish incha-munchasi emas. Shunaqa. Necha pul endi usta haqi berdingiz? 10 million oshiqroq olish. 10 million oshiqroq. Demak, usta haqi, ustani o'zi bo'lmasa 37,5 million, 37 million atrofiga bitadi. 37 million, 37,5 million bitadi. Lekin usta bunday qilishni maslahat beraman, chunki kimchi so'ysa ham qassob so'ysin-da, to'g'rimi? To'g'ri, ana shu gapingiz to'g'ri. Endi axir o'zimiz qilganmiz, nari quramiz. 7,5 millionga bitgan. 7 million, 7,5 Endi million. uni o'zimiz qilganmiz. Qo'l bola, bunda sharoitda emas. Lekin bo'ladi. U qo'ramda men ancha foydalanganman. Qo'y baqsa bo'laveradi-da, xotirjam. Ancha mashhur bo'lgan Yangi boshlanadi-yu, yangi boshlovchilarga zo'r. Lekin haqiqatda bu taklifim o'sha zo'r. Bu qo'ra sizni mashhur qilgan qo'ra lekin. Mashhur qilgan qo'ra. Mashhur Bundan ham haligi martabasi ulug', ha. Xudo xolasa 2023 da bu qo'rani mashhur qilamiz. Xudo xolasa. Lekin bundan ham zo'rlari quriladi. Hammaga niyatimiz hammani uyida qo'ralari yo'q, qo'ylari to'la bo'lsin. Abbosxon, endi haligida yaxshi niyat bilan qilinsa, avvalo niyat. Shunday. Yaxshi niyat bilan qilinsa, menga ham mana qildim yaxshi niyat bilan. Ko'rib videoyimdan foydalanganlari, ko'rayotganlari hamma kommentariyaga Boburjon, havas qildim, otangga rahmat, gazga bos deganlari, o'g'illari ham, nevaralari ham xudo xolasa bizga o'xshasin Abbosxon. Endi bir boshda yana qo'ralarni bir qo'yardi ham, qo'ralarni ham. Bo'g'oz so'liq bayda, qo'rni. Hammasi bo'g'oz so'liq. Lekin qo'ylarni gigantlar akalar, o'sish hammasi bo'g'oz so'liq. Mana akalar. Bular tug'ish yaqin bo'lsa kerak. Yaqin, yaqin. Mana bag'i tuqqanlarni ajratyapmiz. Hozir bayda 40 tacha ina bo'ladi. Yo'q, 40 ta ketdimi? 40 ta ina bo'ladi. Tug'ishni tug'adiganlar. Tug'ay deb turibdi qo'ylar. O'zi ozgina qoldi-yu. Qo'ylar tug'ishga. Kelib, ko'rib, tanlab olishaveradi. Suyagi zo'r, 80, 85 hammasidan bor. 90 ga to'g'ri bor. Lekin Boburjon qarangda, siz qanaqa video chiqarsangiz ham, oldin ham aytganman, baribir arzon qo'y qo'shardi ichiga deyishyapti baribir. Arzon qo'y chiqarardi videoda deb ko'pchilik 2 million 600 mingdan ham qo'chqor bor. Eski qo'chqor, o'tgan yilgi qo'chqor. To'g'ri qo'chqor. To'g'ri qo'chqor. To'g'ri qo'chqor. Qurbonlikqa baqaman deganlarga bor. Endi undan kam olib keldim. Nimaga? Sabab men qo'chqor olib sotmaganman. Olib keldim, bir haligisini ko'raylik. Qo'ylarim bugun keldi. Bugun yetib keldi. Hammasi bugun keldi. Yangi partiya. Tuqqanlarning aqa, bo'g'ozlari hammasi bitta bo'lib aralashtirib olingan, aralashib keldi. Bo'g'ozlarni alohida qildim, tuqqanlarni alohida qildim. Hozir- Bular bo'g'oz variantida. 200 ta oshiq qo'y bor va Ha, hozir 200 ta qo'rayizda. oshiq bor, ha. Hammaga yetadi, xudo Ha, xohlasa. Hammaga yetadi, hamma qo'yimdan bor. Bemalol kelib, lakasalar so'rab, telefonlashib kelib, ko'rib, tanlab olishlari mumkin. Abbos. Xotirjam. Baribir ko'rib tanlab olganga yetmaydi. Shunday. Telefonda har xil ko'rinaveradi. Hozir qo'radan tashqariga chiqarib beraman. Aha. Boshqacha polvon qo'ylar qo'shib chiqadi. Bo'ldi, Bular qonni ham qo'ylardi. och hali. Hali Mana qarang, qavochani ham bitta qo'yma yemagan. Bular o'rganmagan ta. Aha, hali Endi moslashmagan. Ha. Mana qarang. Qarang, qarang, akalar. Bag'ida. Har bitta xo'roz akalar qo'ylar Hammasida bor. to'la to'la. Hammaga ham nasib qilsin, niyat qilganlar bo'lsa, mana mana qo'ralarda shuncha qo'ylar, 200 ta, 300 ta qo'yni boqib, mazza yurish nasib qilsa akalar. Hammaga nasib qilsin. Havas. Lekin videoni ko'rgan odam har bittasi kommentariyaga yozish pulliq emas. Havas qildim Boburjon. Otangga ming rahmat deb yozib ketishadi, men xursand bo'laman. U menga ham pul kelmaydi undan, to'g'rimi? Ha, shunday. Menga ham bir pul kelmaydi, lekin kommentariyaga kirib maza qiling. Kommentariy akalar Mehnatimiz rohatini ana shu yerda ko'raylik. Shunday. Kommentariyaga bizga menga ham pul to'lamaydi, akalar, bizga pul to'lamaydi. Like bilan kommentariya, haligi motivatsiya. Motivatsiya, biz uchun Motivatsiya. motivatsiya. Mana bu yerda to'g'ri qo'chqor deydimi? Aha. Shunday. Bo'ldi, bo'ldi. Mana. Mana. Oltita. Bu yerda hozir 6 bosh. Buni bitta oqirmi, qo'chqormi? U oq qo'chqor, u alohida. Abbosxon. Ha, u boshqacha edi. Ha, u katta. Mana oltita. Buni oltita qo'chqori turibdi-yu, oqdan tashqari. Aha. O't o'sha o'tgan yilgi qo'chqor bo'ladimi? Ya Shunaqa. necha oylig'ini bilmayman-da. To'g'li qo'chqor. Barradan o'tgan. Yeb ichishi zo'r. Jovon. Mana akalar, qo'ylar. Mana hammasi dumbasi zo'r. Hammasi. Qurbonlikqa baqaman deganlarga beradi. Lekin qurbonlikka juda yetadigan. Juda yetadigan Juda. qo'chqorlar. Hadovoy ketadi Ha, akalar. shunday. Bularni mana shu Bular Aha. ha, aytaver. 2 million 600 dan ketadimi mana 2 shular? million 600 olti tani olsa boru beraman. Lekin endi bu menga foydasi ham katta bo'lmaydi. Aha. Lekin hali oldi sotdini ko'raychi, so'rov ko'p bo'ladigan bo'lsa, qo'chqorni ham bir tarafga Bitta ko'paytiramiz. qo'rada Mana ikkita qo'ra 50 bo'sh. bosh bosh. Ikkita qo'ram bo'sh. Mana shu qo'ra butunligida mana shu buzilgan Butunida, qo'ra. butunida katta qilib. ko'chaga qilib buzdik. Mana akalar. Endi qo'chqorni ham kelib ko'rib yana olishaveradi. Dastlabki qilib beraveraman. Va qo'chqorlar 2 million 600 dan akalar, lekin barra qo'zi 600 dan Abbos ham beramiz. Mana shuni Duo qilib, barrasi- qurbonlar etga baxshaveradi. Hammasi dumbasi zo'r. Mana shuni Qurib qolgan qo'chqorlar emas. oq qancha berasiz? Qo'chqor. Oqni. Ha, Qancha berasiz? Yo, oq ham ichidami? oqini 3,5 millionga beraman. Yo'q bu. Oqini 3,5 millionga beraman oxiri. Oq bor. Shularga- Oq shularga- bor akalar. Katta narsa ama. Mana Abbos ha. Bu oq akalar u jumla birinchi qanot Jumla ichida ko'rinyapti-yu. turibdi. Lekin oq o'ta bir bo'lgan narsa lekin mana. Bu oltita mana. Mana. Mana Bularni akalar. ham qarangda Abbos. Alloh kichkina qo'ymas akalar. Buni barrasi 3 million. Barrasi Ha, 3 barrasi million. 3 million. Barra o'zi bo'lsa 3 million. Ammo 2 million 600 dan labz labz beraman. Ketaveradi mana. Ketaveradi. Endi bo'g'oz qo'ylardan ham ko'rsatamiz akalar. Bo'g'oz qo'ylarni narxi bilan tanishsinmi? Aha. Abbosxon, yeb ichishi zo'r, sog'lom. Qarang. O'zi Narx-navosini Abbosxon. Beyda Aha. insonni bilmayman, kelib ko'rib olishadi. Tarim o'tgan yelinlarni ko'rsatamiz qo'ylarni. Bo'ldi, yelinlar. Yaqin yaqin bo'g'oz ko'p ekan ichida. O'zi hammasi ham shunday. Bitta shularga. So'rayim bir boshda. Akalar, u mana. Hech qanchalik yo'q akalar. Hech qanchalik yo'q. Kelib ko'rib xotirjam Abbosxon. U haligi menda hammasi sel qorin qoritishyapti. Hammasi yildan savol. Bo'ldi, qo'chqor. Shu ishlarligisi yo'qda hammasida bor. Tamom. Hammasida bor. Kelib ko'rib olishsa shunda yaxshi bo'ladi. Yeb Shu, ichishiga holat. javob beraman. Tanlab olishadi, yedirib ichtirib beraveraman. Xotirjam. Bemalol. Baribir ko'rib olganga yetmaydi. Shunday. Ko'rib yetmaydi akalar lekin. Ha, bu yoqda lekin qo'ylar hali pardoz ham qilinmabdi. Yo'q, bugun hozir keldi, hali qonni ham chiqarib. Hali qorni ham chiroyli, pardoz ham qilinmagan, lekin mana simjun aka, to'kilib o'zi nima aytadi, jundan to'kilib kulayapti Hammasi kerak. kashtan, Hammasi. kashtan sovliqlar. O'sha kashtan suvi. Bu narxini aytib ketasizmi yo kelib ko'rsa kelishaverasizmi? Narxini 2 million 400 mingdan bo'g'oz sovliqlar. 3 millionga dov beraman. Holatga qarab, Ha, holatga qarab. Mana qarang, buni qo'ramda 2 million 400 dan beraman Abbosxon. bo'ladi-ya. 2 4 6 8 10 12 ta ekan Abbosxon. Aha, ular bu bitta qo'rani 2 million 400 dan beraman. Qarang. Buni qo'ramda Abbosxon. Hop. Sindiraymi? 2 million 600 dan beraman. Va 2 million 600 akalar, bu qo'ylar ham kichkina 2 qo'y million emas 600 lekin. mingda hammasi kashdan sovg'a. Kattalashib, yiriklashib ketyapti. Buni ularni Abbosxon. Aha. 2 million 800 dan beraman. 2 million 800 dan. Son necha beradi? Sonini 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. 16 bosh. 2 million 800 2 dan. million 800 mingdan. Endi bu Tanlab olish plismislar yo'q ha. tanlab olishaveradi. Allah Allah. Kilisi bo'lmaydi bizda, minusi ham. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Hey, bularni ham 2 million 800 olish. Bular deya mana Ha. akalar qo'ydi qaranglar. Ammo qarang, yaqin yaqin bo'lsin. Buni akalar kichkina narsa emas. Haqiqatan aka narx Kelib ko'rib tanlab olishaveradi. 2 million 800. O, yelimni ham ko'rsatdim. Mana akalar. U qarang, Ash qo'yma, 2-3 kunda tug'adi. Xudo xohlasa. Ha. Payda bor, qarang. Ko'rganlar, rangga desam qarang. 12 ta. Uni ikkita qora quloqni ko'rdingizmi? Ha, haligi Afg'on. Buxoriskiy. Buxoriskiy. Buxoriskiy ekazakchi. Aha. Ekazasi o'li. Qarang. Hozir son Ko'rdingizmi? Aha, ikkita bor ekan. Ha, ikkita bor, ekazak, ikkovi. Aha. Buxoriskiy so'g'ular. Bular ham bo'lmas. Bularni 3 million so'mdan beraman. Mo'ya ketaveradimi? Hammasi ketaveradi. Ko'rib tanlab bitta olishadimi, 10 ta olishadimi farqi yo'q. 3 milliondan ha? 3 million. Buxoriskiylar ham ketaveradi, egizak, egizak. U ham ketaveradi 3 million. Tanlab ham olishaveradi. Tanlab olishga 3 milliondan. Ha, ketaveradi. Bitta olsa ham tanlab olsa ham. Akalar, Ko'proq olsa kelib ko'rib tanlab olishaveradi. haligi telefon qilishganda sotilib bersa, prankmi deyishadi ko'pchilik. Prank yo'q. Meni uyimda prank yo'q. Prank yo'q, xudo xohlasa. Bugun числа nechi? Bugun 9mi? 9-mart. 9-mart. Hozir 12 1 bo'ldi soat, to'g'rimi? Shunaqa, birga 12 yaqinlashib 1 bo'ldi. Videoni nechida qo'yasiz? Videoni xudo xohlasa bugun 4:30 atrofiga qo'yaman, kech taraf. 4:30larda. Aha. Ertaroq qo'ysangiz yana ham yaxshi bo'ladi. Kelib ko'rib olishadi-da bizni videoga. Abbosxon. Bo'ldi. Ertaroq ham qo'yamiz. Kelib ko'rib tanlab olishaveradi. Hammasi sotilib ketdi. Prank yo'q. Bu yerda qo'ylar mana qo'ramni ko'rsatdim. Eshigimiz hamma uchun ochiq. Mana katta qilib ta labo gradan qilib ochib qo'yilgan akalar. Kelib ko'rib sraz tanlashadi. Kelgan ertaga borib dastavka qilib beraveraman. Xotirjam, dastlabki. Uyi bo'lsa bo'ldi. Dastavkasiga pul mul so'ralmaydi. O'ylanma ya. Kelib ko'rib tanlab kimga nechta, kimga 5 ta deydi. Shunaqa. Nechta olsa dastavka qilib beraman. Bitta olsa ham. Mana akalar xotirjam pastda nomerlar qoldiramiz, telefon oldirasizlar. Endi Abbosxon, Aha. o qo'zlar o'taylik, qo'zi bolalariga. Ona bolalar o'tamizmi? Akalar bu bizdan uzoqlashmaysa narx sinyapti lekin. Haqiqatdan sinyapti lekin. Haqiqatdan arzonchi nomer один akalar. Haqiqatdan. Nima deydi? Sindiradigani hozircha yo'q. Hozircha sinmayapti bir yildan beri. Bo'lmasa qo'ylar ko'rsatamiz. Akalar, Abbosxon, Aha. bitta zakatga bor, Edilboy qo'yimizda ekazagi. bu shularga ko'rsatamiz. Ishlangan, ishlangan ochamiz sразу. Bolalarni qaranglar jiyani. Mana Abbosxon. Yelinni qara. Sigirmi deysan? Semental. Semental. Bolalari qo'chqor sovliq. Kattasi qo'chqormi buni? Kattasi qo'chqor. Mana kattasi qo'chqor. Edilboy. Edilboy tozasidan mo'g'arang Abbosxon. Mana Shuni ham. yoshlari. Olib tush qo'y. Qo'ydi qaranglar, ey, zoti ham haqiqiy. Edilboy zot olaman. Ishqibozga borib beraveraman. Qo'yaveraman. Qanchaga beryapsiz mashina? O'zimni olaman, havas qildim, boqaman. Havas qildim, boqaman deysa Abbosxon 6,5 millionga beraman. 6,5 millionga. 6,5 millionga tilpoq qilishadi, olib borib berilaveradi. Mana xotirjam. Boshqa. O'zidan kelib ko'rib, Ha, kelib Iloji bo'lmasa dastak bersa ham, xudo xohlasa bor. Mana aka. Qo'ylar. Endi bu yoqda bittaga qo'yar bormi? Mayda bittalik ina bolalar. Hammasi. Bittalik ona bola variantlari. Hozir bo'g'izlar sheriklari bular. Shunaqa bo'g'izlar Ha, bo'g'izlar sheriklari. sheriklari bular tuqqan variantda bir Qurgan qo'ra. variantdagilar. Xudo xohlasa. Bu yerda nechta bu? 40 ta bo'lsa kerak. Bu yerda 40 ta ona, 40 ta bola, jami 80 tami? 80 ta. Jami 80 bosh Abbosxon. Mana qo'ylari bor. Oma, oma Abbosxon qo'ylar bor tiniq. Olani shu. Buni qaranglar. Buni buni qaranglar. Abbosxon. Qo'ylar qara. Buni qaranglar. Qo'llarni qara. U uchtasi bir xil ekanmi? Buni qarang. Mana buniki bu mana bu. Qara. Aha. Mana buniki mana ola. Buni olar. Ha, Aha. qo'chqor. Uniki o't. Buniki Uni ash ola. Qo'chqor. Mana Bunisimi? kattasi. Mana Bunisi. Bu ham qo'chqor. Ko'rdingizmi? Qo'ylarni. Bu ham qo'chqor. Ha, qo'chqor. Tishlarini ham qarang, Abbosxon. Tishi hamma qo'yim yash. Ikki tish. 2 tish, 4 tish, 6 tishga dovi bor. Qo'yni qarang. Suyagi ham katta. Buni qo'zi ham shekilli buni. Mana mana shu yerda uni ola bola ham buniki ekan, ha? Mana ko'rdingizmi? Hozir bu qo'rda nechta qo'y bor? 2 3 4 5 6 7 ta ekan. 7 ta ona bola. Ha, qo'zlar qarang, shular. Abbosxon, bu qo'zlar odam bolalar bor, 1 million 700, 1 million 800 ming qo'yyapti, to'g'rimi? Aha. Ha? Bolalari ham qo'y bo'lib qolgan. Bolalari ham haqiqatan katta bo'lib, yemashga kirib qolgan jonivorlar. Yemashakka kirib qolgan. Bo'ldi. Mana. Ne, bular qanchadan berasiz? Bobur, mana yettasini. O'zi bu qo'rda kam ekan san. Yettitasi Qaranglar akalar. kelib ko'rib olsa yana ham yaxshi bo'lardi, Abbosxon. Aha. Ha, Bayda qo'chqari hamma mana mana shu ham qo'chqar, uni ham. Hop. 3ta, 4tamiki qo'chqar. Ana u ola bola ashniki, qashqaniki. Bay to'rtta qo'chqor, uchtasi urg'ochi. Ya 3ta qo'chqor, 4ta sovliq, shunaqa. 70% qo'chqorda bayda ina bolalar. Aksariyat shu ko'p qo'chqor. Asos Ha. asosiy qo'chqor. 30% sovliq, 30% sovliq. Hammani olishaman deydimi Abbosxon, qarang. Bir boshda obzor qiling, narxini oxirida aytib beraman. Bular bitta-da. Hozir narxi bir xil. Narxi bir xil. Mana akalar. Mana. Onalari ham lekin yaxshi narsa degan, bolalari ham chiroyli degan. Mana bolalarim ko'pi mana qo'chqorcha. Bolasi asosiy Asosan 70% qo'chqor, endi 30% Mana shu urg'ochi. qashqa ham qo'chqor, ko'rdingizmi? Qo'zlar qo'y bo'lib qolgan, xudo xohlasa. Qo'zi bolalaringlar. Buni ular narxi qanaqa endi bularni? Hozir men Ana u qo'chqorcha qara. Abbosxon. nima? Buni qaranglar. Bolasi ham, bunisi Bu qo'chqor. ham qo'chqor. Ha. Mana buni ham qo'chqor Abbosxon. Ko'k qo'chqor. Buni ham qo'chqor. Mana Noyobidan. Qo'zi ham qo'chqor. Bayda Abbosxon 70% qo'chqor. Asosiy qo'chqor. 30% sovliq. Hop. Son sanab chiqaymi? 40 ta deymiz u. Qo'yni ko'pligidan o'zlari dash bilmayapti soni nechtaligini akalar. O'ttiz to'qqiztani ekan. 40 ta deylik. 40 ta de. Aha. Endi buni bitta olsa Abbosxon Hop. 3 million 400 dan beraman. Tanlab olsa. Bitta olsa. Ya, hammasini bitta olsa. Hammasini Ha, ha. bir barakaga olsa Hop. 3 million 400 dan beraman. Yo'q, donaga olsa 4 milliondan beraman. Tanlab olsa ichida Ha, endi bitta, ikkita olsa 4 milliondan, 10 ta olsa 3,5 milliondan beraman. 10 ta olsa 3,5 ketaveradi. Ha, hammasini olsa 3 million 400 dan. Hammasini 3 million 400 dan. Ama buni qo'zlar Abbosxon Akalar. 1 million 800 ming qo'z. Nima deyapti akalar? Qo'chqorcha, ha shu. 1 million 800 ming onasi onasini ikkilab qancha qoladi? 1 million 700 ming qoladimi? 1 million 700 1 million 700 ming qoladi. Boshqa ham qo'chqorcha ekan, qara. Mana qaranglar keling. Narxlar haqiqatdan. Bularga Abbosxon endi og'a odam ham mana bir barakaga olishsa, olib borib buni bir oy boqib, bir oy bolalarni hammasini ajratsa bo'ladi keyin. Bir oyda Ajratib xotirjam. Sotib inalari yemga. Omalakatdan tishini hammasini ko'rib olishadi. 2 tish, 4 tish, 6 tishga to'g'ri. Maydalagan qo'y bitta ham yo'q. Qarisi yo'q. Qarisi yo'q. Kampiri tug'ib zerikkani Yo'q, yo'q. yo'q, undaqasi yo'q. Bugun xudo xohlasa hamma qo'yim yashlariga. Xudo xohlasa akalar. Lekin haqiqatdan Telefon narx qilib, arzon. kelib, ko'rib, tanlab olsa yaxshi maslahat. Shunaqa kelinglar, o'zi aytyapti kelinglar. Uchinchi odam kelinglar demaydi. Telefonda har xil ko'rinadi, baribir mana yerda tanlab olsa, menda serob bu. Qo'y ko'p. Hamma Mana qo'ydan. Qo'ran akalar, mana tashqaridan ko'rinishi mana. Holat, lekin haqiqatda ideal. O'ta ham chiroyli chiqqan. Telefon qilaverasiz akalar, bo'lmasa like Telefon bosib. qilib, ko'rib, kelib, Abbosxon yana ma'lumotlar kerak bo'lsa, Aha. bemalol telefon qilib bog'lanishadi. Hamma ma'lumot aytib berasiz. Hamma ma'lumotni beraman. Lekin shu video mana shuncha video oldik. Hop. Havas qilganlar bo'lsa, Boburjon otangga rahmat. Telefon qilib, kommentariyaga otangga rahmat, havas qildim men ham degandi, o'g'illari ham xuddi bizga o'xshasin, nevaralari. Aytganingiz. Kommentariyaga otangga rahmat deb ketish esdan chiqmasin. Hammaga xayr, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Xohlasa akalar, telefon qilaverasiz bu yerda hozircha. Bizning videolarimiz shulardan iborat edi. Sog' va salomat bo'linglar.